so'nggi vaqtlarda yo'l transport hodisalari soni ko'payib ketdi. Achinarlisi, bu hodisalarning aksariyati ayanchli yakun topmoqda. Ammo shunga qaramay, ba'zi kattalar hali hanuz atrofda bo'layotgan voqealardan xulosa qilishmagan shekilli, voyaga yetmagan bolalarga mashina kalitini ishonib topshirishdan tiyilayotgani yo'q. Navoiyda tun yarmida akasining avtomashinasini olib qochgan shovvoz yigitcha hunariga hangomatalab o'rtoqlarini ham sherik qilgan. Voqea tafsilotlari navoiylik muxbirimiz sharhida. Navbahor tumanida yashovchi voyaga yetmagan 9-sinf o'quvchisi akasining Nexia 2 rusumli transport vositasini boshqarishni odat qilgan. Avval mahalladagi do'konga, xullas qisqa manzillarga borib kelib yurgan qo'shtirmoq ichidagi haydovchi bu safar olisroq manzillarni aylanib kelishni niyat qilgan shekilli, Navoiy shahri tomonga harakatlanib kelgan. Amak! Amak! Bo'lguymizmi? Yo'l harakati qoidalariga butunlay rioya qilmagan, qoida nima bilmaydigan huquqbuzarning tezlikni me'yordan oshirishini ko'rib, shunday xulosa qilish mumkinki, u o'ziga juda ishonadi. Afsus, sayru sayohat kutilganidek yakunlanmadi. Tungi xizmatga jalb qilingan inspektorlar tomonidan kuzatib kelingan transport vositasi yaxshiyam biron ko'ngilsizlik yuz bermas yo'q, o'z vaqtida to'xtatib qolindi. Shaharga chiqdik. Magazin qidirib, keyin magazin bor ekan, magazinni oldida gayla bor ekan. Gayla to'xtatdi. Qo'rqdik to'g'risi. Gayla narsa o'tib, mashinani o'sha qo'yib qo'ymoqchi edik, o'chirib uyga ketmoqchi edik. Keyin to'xtatgandan keyin orqadan srazi EPH keldi. Ravon. Noyla keyin qo'rqdik. Ushlab nima qiladilar? Chapga qaytdik. Chapga ketib o'r ketdik. Yeta oldilar, oldin to'sdilar. Pravomasdan o'qimasdan turib haydamaslik kerak ekan. Qaytmoqqa chiqdim. Ushbu holat yuzasidan tegishli tartibda chora ko'rilib, profilaktik suhbatlar amalga oshirilgan holda yuqoridagi xatoga yo'l qo'yganlarning ayanchli taqdiri haqida tayyorlangan film namoyish etildi. Har birlari bilan tushuntirish ishlari olib borilib, ota-onalar farzandlarini nazoratga olishlari yuzasidan jiddiy ogohlantirildi.